Boshlandi. Aytib o'tilganidek, Otam Boynazarovning bazasi belbog'li kurash va buni MMAda ajoyib tarzda qo'llayotgan vakillarimizdan biri sanaladi. Albatta, Xotambek Boynazarov ayni damda O'zbekiston MMA vakillari ichida eng uzun g'alabali seriyaga ega jangchilar qatoriga kiradi. 12 g'alabali seriya bu ancha muncha gap degani, chunki UFCga yaqin turgan jangchilarimizdan biri. Ha, YA Warriors chempioni. Chempioni. Magomed Habib Ramazanov esa u Yaxshi. chap qo'l zarbasi yaxshi. Chap qo'l aniq. 5 g'alabali seriya qayd etgan Magomed Habib barcha g'alabalari muddatdan avval, to'rtta g'alabasi birinchi raundning o'zidayoq, umuman hakamlar qarorigacha jang qilmagan bu jangchi. Demak, bugun test yoki testdan o'tishi mumkin yoki Mana o'zining belbog'li kurashini ko'rsatib qo'ydi, mana, do'stlar. Demak, birinchi urinishdayoq takedown amalga oshyapti. Ha, do'stlar. Mana bunday vaziyatda ajoyib foydalanadi Xotam Boynazarov. Panjarani ushlamaslikni aytdi referi. Nazoratni amalga oshirishga harakat qilyapti Xotambek. Biroz qiyin bo'lyapti albatta. Yana bir takedownga harakat qilib ko'radi. Chiqib ketdi albatta Ramazonov. Xotambek Boynazarov Hamza Chimayevning sparring partnyori hisoblanadi. Buni ham eslatib o'tamiz. Kerakli o'sha mashg'ulot yig'inlariga aynan Xotambekni Hamza Chimayev taklif etadi. Oh, ehtiyot bo'lish kerak. Yaxshi. Navbatdagi takedown amalga oshish arafasida bo'ynini berib qo'ymaslik kerak. Gilyotinaga o'tib ketish arafasida yo'q. O'xshamaydi bu yerda gilyotina. Xotambek hammasini to'g'ri qildi. Yon tomondan nazoratni amalga oshirishadi. Backmountga o'tib ketyapti. Boynazarov. Qulatyapti raqibni. Boynazarov, lekin ushlab turish oson bo'lmayapti. Shunda shuncha chandiqni ko'ryapmiz Magomed Habibning tanasida. Juda kuchli tizza zarbalari. O'sha YA Warriors chempionlik kamari uchun jangda ozarbayjonlik Tohir Abdullayev bilan ham jang xuddi shu ssenariy ostida kechgan edi, do'stlar. Otam Boynazarovning birinchi murabbiyi Azizbek Mirkomilov hisoblanadi. Hozirda Nurullo Mirzayev qo'l ostida mashg'ulotlar olib boradi. Shuningdek, TK MMA Fit zalida Husan Majlimov qo'l ostida ham tayyorgarlik olib boradi, do'stlar. Klinch holatida tizza zarbalarini yo'llayapti Xotambek. Astoydil harakat qilyapti chiqib ketishga. Ramazonov yaxshi nazoratni amalga oshiryapti. Boynazarov, umuman olganda Boynazarovlar polvonlar hozir sulolasi sanaladi. Backmount qiyin holatga tushiryapti raqibini Xotambek. Zarbalar kerak, mana shunday zarbalar. Bo'g'ishning imkoni bo'lmayaptimi? Zarbalar yo'llayverish kerak. Ha, do'stlar, ha. Davom etmoqda ketma-ket zarbalar bilan Boynazarov. So'nggi 10 soniya, biroz vaqt yetmayapti-da. Referi ham o'zi aktivlik so'radi raqibdan, bo'lmasa jangni to'xtataman dedi. Va shu tariqa birinchi raund o'z poyoniga yetyapti. Ustunlik Xotam Boynazarov tarafida. Og'ir jang bo'lyapti dog'istonlik jangchi uchun. Takroriy lavhalar namoyish etishadi. Boshida zarbalar ham o'tdi yetarlicha. Ha, Xotam Boynazarovni ushbu jangga tayyorgarlik ko'rish jarayonida bir qator belbog'li kurash vakillari ham yaqindan yordam berdi. Jumladan o'sha jahon chempioni Husniddin Ro'ziyev, Azam polvon, Muhammad polvon, Doniyor polvon, xullas polvonlar. Asilbek Muhammadjonov, Asrorbek Anvarjonov, ba'zilar qolib ketgan bo'lsa aybga buyurmaysiz. Demak, ikkinchi raund. Ikkinchi raund boshlanmoqda do'stlar. Eslatib o'taman, bu jang asosiy jang bo'lgani uchun 5 raund bo'lib o'tadi. Va aftidan 5 raundgacha cho'ziladimi degan savol ham uyg'onib qoldi birinchi raundni ko'rib. Ertaroq tugay qolsin, albatta. Xotambek Boynazarov g'alabani ertaroq nishonlasin deb umid qilamiz. Ha, yuqoridagi fikrimni tugallab qolaman. Boynazarovlar polvonlar sulolasi sanaladi. Ukasi Odilbek Boynazarov Takedown. Ko'pkari, ya'ni uloqchi, otasi ham Ne'mat polvon, yanglishmasam agar, mana shunday polvonlar sulolasidan. Va ikkinchi raundda ham jang parterga ko'chyapti. Ustunlik hamyurtimiz tarafida. Zarbalar bilan davom ettiryapti Xotambek Boynazarov ushbu holatni. Ajoyib. Back mount. Mana endi vaqt ko'proq. Mana endi hali to'liq o'ta olmadi oyog'i. Ah, o'tkaza olmadi. Ramazanov tutib qoldi. Yaxshi. Kerak mana shunday hammerfistlar. Yo'q, yo'q, bermaydi, bermaydi. Ha. Zarbalar. Hozir pozitsiyani yaxshilashga Kimurami? Xotambek va Kimuraga Kimuraga olmoqda va jang o'z poyoniga yetyapti do'stlar. Ajoyib g'alaba. Xotambek Boynazarov muddatidan oldin Kimura bilan jangni o'z yakuniga yetkazyapti.